Barcha barchaga assalomu alaykum do'stlar. Demek svarka apparati ishlash prinsipi haqida video rolik chiqargandim. Buni ko'pchilik ustalarimiz menimcha mag'zini negizini chaqishalmadi, chunki meni YouTube kanalimni ko'p odamlar ko'radi. Yani, oddiy svarchilardan tortib o'sha ustalargacha. Oddiy svarchilarga tushuntirish uchun maqsaddaman soddaroq tushuntirgandim. Buni menimcha ustalarimiz noto'g'ri tushunib oldi. Algoritm svarchilarining robota, ya'ni svarka apparatini ishlash prinsipi tushuntirib o'tganman. O'zgaruvchan tok tarmog'ini o'zgarmasga aylantiramiz. O'zgarmasga aylantiramiz, bizda impedans hosil bo'ladi. Kondensatorlar bilan filtrlanadi. Keyin bu yerda aytib o'tganman, tranzistorlar orqali chastotani 60-70 kHz ga ko'tarib olamiz. So'ng ko'tarilgandan keyin transformatorga beramiz. Transformatorimizdan chiqishida keyin yana o'sha mana 20 kHz dan 100 kHz gacha chastotani mostim bilan pastanga qilib keyin svarkaga beriladi. Bu yerda soda qilib tushuntirganman, nuchta bu mostik, kondensatorni filtr, inverter degan, bu degani albatta 60-70 kHz ko'tarib olamiz degani blok upravleniyasi bo'ladi. Endi men mashina 4 ta baloni bor, ichida motorni tushuntirmaganman. Nuchta bu odamlar soddaroq prinsipini tushunib olsin degan maqsadda. Transformator nimani hisobiga gabarit kichiklashgan. Shuni tushuntirib o'tganman do'stlar. Ustalarimiz buni mag'zini to'g'ri chaqish kerak. Chunki nima deydi? Sizlardan Ustoybek bizni kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozayotganlaringiz yaxshi, buni to'g'ri qabul qilaman. Men bundan juda ham xursandman. Demak, do'stlar, ma'lumotlar, qiziqarli fikrlarni berib boraman sizlarga. Hozircha xayr, sog' salomat bo'linglar sizlardan. Sizlar bilan Ustoybek. Demak, do'stlar, videomizni kuzatib boringlar. Feel uninvited, left home in West LA. I'm not excited.